Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme arinal haqqa haqqan ve zıkna tiba'a. Ve arinal batila batilan ve zıkna jdinaba. Ve ce'alna mimman yestemi'una al-qawla fe yettebi'una ahsana. Ve adkhilna bir rahmetike fi ibadike s-salihin. Amma ba'd, assalamu alaikum ve rahmatullahi ta'ala ve barakatuhu. Rabbi şirah li sadri ve yassir li amri ve hudul uqdatan min lisani yapbahu qavli. Bugünkü mavzuyumuz bir özgeçe. Yani biz alıp silage gapirirken bu malumatlar Hüccetul İslam, Abu Hamid Gazzali'nin İlcamul Avam an İlmil Kelam degen kitabıdan alınken. Kitabın mazmunu avam halkını kelam ilmiden celalap koyuş. Yani akide hakkıda, kelam hakkıda İlimden havar bulmayan, çukur akıllı ilimlerden, umman şari ilimlerden bir havar bulmayan, savdogar, hunarmand, dini bilimlerden uzak bulmayan adamlar avam halk yapırması gereği degen mavzu kitapta. Bu kişi özünün asrının mücaddidü dini bulmayan. Yani özünün asrıdaki dinli yengele otusu bulmayan. Bu kişi ikinci İmam-ı Şafii degen lakab bulmayan. Bu kişi özünün zamanında müştahit makamı getkenden keyin 10 yıl adamlardan üzletke çıkıp mescitte fakat riyazet bilen, ibadet bilen, kıyam-ı layl bilen, zikir bilen, Kur'an bilen meşgul bo'lgan. Mana şu riyazeti, mana şu mihneti, mana şu qilgan hareketlerinin mükafatı olarak Allah Azze ve Celle bu kişiye insanın nafsi, ruhiyet hakkında başkalarına vermeyen ilmini verdi. İnsonning mana shu nafsiy holat haqida, ichki dunyosi haqida. Avval Abu Hamid G'azzoliyni kim ekanligini ozgina bir tanitib qo'yaylikki, u kishining gaplari qanchalar biz uchun qadrli, shuni bilib olamiz. Imom Navoiy aytadi, albatta Alloh azza va jalla har 100 yilning boshida bu ummat uchun uning dinini yangilovchi bir kishini yuboradi degan. Ya'ni ana shu 5-chi 100 yillikning mujaddidud dini Abu Hamid G'azzoliy deyiladi. Abu Hamid G'azzoliy İslam'ın üstünlerinden uluğ imam, yengililerini keşf kılıcı uluğ insan. Muhammed ibn Yahya an-Nisaburi aytadı, İmam G'azzoliy ikinci Şafii. İmam Şafii'nin dünyaya geliş hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den başaratlar var. Muttalib uluğudan bir adam çıkadı, dünyanın ilim marifetine doldurdu deydi. İmam G'azzoliy 450. hicri yılda tuğulgen, biz ilimizde 1058-ci 1111-ci illərə doğru gələn düşün yaşayan dövr. İmam Zəhəbi aytdı, Şeyh G'azzoliy imam, bilimlər ummanı, İslam hüccəti, öz zamanasının möcüzəsi, İslam zinəti deyə aytdı. İmam Zəhəbini İmam G'azzoliyə verərkən tarif. İmam G'azzoliy davridagi fikriy qarashlar hozirgi davrdagidan birodarlar bir necha bor qattiq bo'lgan. Firqalarni bir-biriga qarama-qarshiligi kuchliroq edi. Yana u davrdagi firqalanish hozirgi davrdagi firqalanishdan 10 barobar ko'proq edi. 10 barobar. Ya'ni Iljamul Avam kitobi Abu Hamid G'azzoliyning qalbiga mansub, u kishining hayotida yozgan oxirgi kitobi. Binobarin hayotiy tajribasi İlmi salohiyati cho'qqiga chiqqan paytda yozgan kitobi. Mana bugun mana shu avom xalqni kalom ilmidan jilovlab qo'yishlik degan kitobidan olingan. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda marhamat qiladi, astagfirullah. Huvallazi anzala alaykal kitoba minhu ayatun muhkamat hunna umul kitob va ukhra mutashabihat. Oli Imron surasida Rabbimiz subhanahu va taolo aytadi: O sizga kitobni tushirgan zotdir. Unda Qur'onda muhkam, oydin oyatlar ham bor va ular kitobning aslidir. Yana mutashobih oyatlar ham bor. Mana Qur'onda Alloh taolo oyatlarni ikki xil bo'lishligini aytyapti. Muhkam oyatlar, mutashobih oyatlar. Muhkam oyatlar Qur'onning asli. Aksar oyatlar muhkam. Mutashobih oyatlar ham bor. Mana endi shu muhkam va mutashobih oyatlarning nima ekanligini tushunib olaylik. Muhkam degan so'z
mahkam, ochiq oydin, boshqa yoqqa burib bo'lmaydigan degan ma'noni anglatadi. Masalan, istadibillah, qul huvallohu ahad. Ayting u Alloh bittadir, yagonadir. Boshqa ma'nosi yo'q, demak muhkam. Qur'on asosan shunaqa oyatlar bilan. Endi mutashobih oyat qanaqa? Mutashobih o'xshash, bir-biridan ajratish qiyin, bir qancha ma'nolarga dalolat qiladigan oyat mutashobih oyat deyiladi. Bunga misol, istadibillah, yadullohi fawqa aydihim. Sahobalar Hudaybiya kunida Rasulullohning qo'liga qo'llarini qo'yib bayat berishganidan keyin Alloh taolo aytdi, Allohning qo'li ularning qo'lini ustida. Bu mutashobih oyatga misol. Chunki bir eshitganingizda qo'l degan so'zni eshitib turib, xayolingizga insonni qo'li kelishi mumkin. Ya unaqa bo'lmasa kerak debiz. Mana ikkilandingiz. Birinchi oyatda Alloh bitta dedi, tamam, boshqa ma'no yo'q. U muhkam oyat. Ikkinchisi Yadullohi fawqa aydihim. Bu mutashobih oyat. Muhkam oyatlarda muammo yo'q ummat o'rtasida. Muammo mana shu mutashobih oyatlarda. Hozirgi kunda ayrim bir toifalarga o'zini nisbat qilgan ilimsiz musulmonlar bor. Mana shunga o'xshagan mutashobih oyatlarni va shunga shu ma'noga yaqin bo'lgan, shunga o'xshagan hadislarni o'qib tarjimasini zohirini ushlab olib juda ko'p mushkulalarga, muammolarga sabab bo'lyapti, musulmonlarning o'rtasidagi ixtiloflarni keltirib chiqarishyapti. Bugun shu muammoni hal qilishga harakat qilamiz. Mutashobih ma'nosi bir necha xil bo'lgan, bir necha ma'noga dalolat qiladigan oyatni ushlab o'tirib, tarjimasidan o'zi tushungan narsani olib turib, bu oyatdan maqsad shu deb musulmonlarning o'rtasida ixtilofga sabab bo'linyapti. Har safar aytamiz. Bu muammolarning hammasini sababi bitta. Nima u? Ilmsizlik. Ilmsizlik. Mana shu mutashobih bo'lgan oyatlarni zohiridagi ma'nosini ushlab olib muammo bo'lyapti. Mana ana shunday oyatlarda mana Alloh o'qiysiz, Alloh taologa qo'l, oyoqqa o'xshagan jismni ma'nosini siz bilan bizning kallamizga olib keladi. Yoki tushish, bir joydan bir joyga ko'chish, arshga o'tirish, qaror topishga o'xshagan boshqa bir qancha sifatlarni zohiriga qarab turib shu oyatlarni isbot qilishadida va mana shu o'zlarining tutib olgan xato yo'lini salaf solihlarning e'tiqodi shunday bo'lgan deyishadi. Endi salaf solihlarning bu oyatlarga, mutashobih oyatlarga va shunday hadislarga e'tiqodi haqiqatda qanaqa bo'lgan? Olim bo'lmagan avom musulmonlar mana shunday oyat va hadislarni ro'parasiga kelganda qanday mavqifda turish kerak? Avom xalq degani nima degani? Avom xalq degani musulmonlarning ommasiki ilmsiz. Demak, mutashobih oyatlar va hadislarni ro'parasiga kelganda avom xalq qanday mavqifda turishli kerak? Musulmon kishi qaysi narsalar haqida bahs qilishi kerak? Qaysi narsalar haqida bahs qilish kerak emas? Qaysi mavzuda o'zini cheklash kerak? Qaysi mavzuda tilini tiyish kerak? Qaysi mavzuda aqlini tiyish kerak? Chegarasini bilishlik kerak avom xalq. Mana shu savollarga javob topishlikka harakat qilamiz inshaalloh. Abu Hamid G'azzoliyning Iljamul Avam an Ilmil Kalam kitobida. Avvalambor mana shunday mutashobih oyatlar va hadislar haqida salafi solihlar qanday e'tiqodda bo'lishdi? Avvalo bilishimiz kerak bo'lgan birinchi narsa, hech qanday shubha bo'lmagan eng to'g'ri yo'l bu salaf solihlarning yo'li. Sahobalar, tobiinlar va taba tobiinlarning yo'li. Bunga butun ummat ijmo qilgan. Salaf solihlarning e'tiqodini ushladim degan katta ilmlardan uzoq bo'lgan oddiy, omi mo'min kishi mana shunday mutashobih oyat va hadislarga duch kelganda qanaqa yo'l tutish kerak? Abu Hamid G'azzoliy bunaqa odamlar 7 ta ishni qilish kerak deydi. Mutashobih oyatga ro'bora keldi. Bir eshitib turib, ma'nosi bir necha xil bo'lgan hadislarni eshitdi. Endi bu odamning yelkasida 7 ta ish vojib bo'ladi. 7 ta ish vojib bo'ladi. Birinchisi taqdis, poklash.
İkincisi tasdiqlash. Üçüncüsü acizlikni itirof qilish. To'rtinchisi sukut qilish. Beşincisi tiyilish. Oltinchisi chetlanish. Yettinchisi bu masalalarni ilm ahllariga topshirish. Taqdis nima degani? Taqdis Allohni jism yoki jismlik sifatlaridan poklash. Alloh jism emas. İkincisi tasdiq. Alloh Qur'onda va Rasululloh o'zining hadislarida aytgan hamma narsalarni haq ekaniga iymon keltirish, tasdiqlash. Sizning aqlingiz yetmasa ham, sizning idrokingiz buni qabul qila olmasa ham tasdiqlash. Alloh va Rasuli shunday dedimi? Shunday. Meni aqlim unga yetadimi, yetmaydimi? Muhim emas. Uchinchisi, ojizlikni e'tirof qilish. Nima bu? Inson ana shu oyat hadislarda aytilgan xabarlarni haqiqiy maqsadi qanday ekanligini bilishga toqati yetmasligini va bu narsani bilishlik uning ishi emasligini tan olishi. Sizning ishingiz emas Allohning qo'li qanaqaligini aniqlash. Sizning ishingiz emas Alloh taolo dunyo osmoniga tushishligini bilishlik. Bu sizga emas bu. Birinchisi nima bo'ldi? Taqdis, ulug'lash, poklash. Ikkinchisi tasdiq. Uchinchisi ojizlikni tan olishingiz. Sukut qilishlik. Inson mana shunday mutashobih oyat va hadislarni ma'nosini so'ramasligi, ularga kirishmasligi, ular haqida so'rash bidat ekanini bilishi, ularga kirib qolishlik uning dini uchun xatarli ekanligini bilishi, ularga kirishib qolish o'zi sezmagan holda kufrga olib borishini bilishdir. Tiyilish. Inson bu kabi oyat va hadislarda tasarruf qilmasligi, uni boshqa lug'atlarga aralashtirmasligi, ularga qo'shimchalar qo'shmasligi va kamaytirmasligi, ularni ajratmasligi va bir joyda jamlab keltirmasligidir. Bu tiyilish. Chetlanish. Inson o'zini aqlini va qalbini bu xabarlarni bahs qilishdan va ular haqida tafakkur qilishdan chetlatishidir. Allohning qo'li, Allohning yuzi, Allohning boldiri, Alloh kuladi, Alloh keladi, Alloh gapiradi desa o'tirib olib, haliga shayton olib ketadi-da. Tilingizda gapirmaysiz, xayolingizda ketadi. Allohning zot haqidagi o'y-fikrlar. Shunda siz to'xtatishingiz kerak o'zingizni. Wala ajzu an darki al-idroki idrokun wal baghtu an sirri zati robbi ishrokun. Allohning zotini idrok qila olmasligingni idrok qilishing Allohning zotini idrok qilishingdir. Robbning zot haqida bahs qilishing shirk keltirishingdir. Men Allohni qanaqa ekanligini tasavvur qila olmayman ekan dedingmi? Allohni tanibsan birodar. Sen har qanday qanaqasini tasavvur qilma, Alloh unaqa emas. Yettincisi ilm ahliga topshirish. İlim ahliga topshirish. İnsonning ojizligi tufayli bu oyat va hadislarning ma'nolari unga yashirin qilingan bo'lsa-da, Rasululloh va boshqalar payg'ambarlar, boshqa payg'ambarlar, siddiqlar, avliyolar va mujtahid ulamolardan bu ma'nolar yashirinmas deb e'tiqod qilishingiz. Men bilmadimmi, hech kim bilmaydi degan gap noto'g'ri. Siz bilmaysiz. İlmiz, aqliz acizligidan. Lekin paygambarlar biladi, siddiqlar, sahabalar biladi, mujtahid olimlarga bularning ma'nolari ma'lum. Mana shu 7 ta vazifani har bitta omi musulmon, ilmsiz musulmon bajarishi vojib ekanligini salaf solih ulamolar e'tirof qilishgan. Va bu ustida ixtilof qilishmagan. Ro'parangizda bitta oyat keldi, bitta hadis keldi, bitta eshitib uni kallangizga kelgan birinchi fikri, birinchi ma'nosi sizni Allohni mahluqotlarni sifatlariga o'xshash sifatlari bor ekan degan xayolga olib keldimi? To'xtang. Mana shu 7 ta ishni qiling. Mana bularni birma-bir keltirib o'tamiz. Birinchisi nima edi? Taqdis. Bu nima degani? Agar musulmon kishi ayrim oyat hadislarni o'qisa-da va u yerda yad qo'l yoki isba barmoq lafzlari kelsa nima deyish kerak shu yerda? Qanaqa e'tiqodda bo'lishligi kerak? Mana aytdik, yadullohi fawqa aydihim.
Allah'ın kolu, ularının kolunun üstüde. Bana kol degen sözde eşittiyiz. Kol deseyizle darra insanlı cesaretindeki kol tasavvur gekeledi. Şundan ama kılış gerek. Abdullah ibn Mas'ud ve Salman-ı Fasilerden Peygamberimiz aytadılar. İnna Allaha hammara tinete Adama biyedihi erba'ine sabahan. Albatta Allah subhanahu wa ta'ala Adam'ın layını kolu bilen 40 gün açtı degen mana bırakken, tayarladı degen mana bırakken, karadı degen manası bırakken. Ve karab durup demek kolu bilen karadı, kolu bilen tayarladı, açtı. İkinci hadis. Abdullah ibn Amr radıyallahu anhu'dan Resulullah dediler. İnne kalbel mu'mini bayna isba'ayni min asabir rahman. Albatta mu'minin kalbi Allah'ın barmaklarından ikide barmağın ortasında duradı dediler. Dese darra kellez gelme geldi. İkide barmak geldi. İnsanlı barmağı yoksa geldi. Bana şundan ne kılış gerek? Takdis. Allah'ın bunda nüksandan paklaşımız gerekmiş. Bana yanda yadun, kol degen söz geldi. Bana şu yad, kol kelimesi iki yıl manada işletmeli. Birincisi, hakiki manası. Süveyden, göçten, paydan terkip topgan azo. Mahlukatlarının kolu. Şimdi süveyden, paydan, göçten, kondan teşkil topgan azo buradalar cisim bo'ladi. Cisim, onun uzunluğu var, eni var, çukurluğu var, rengi var, hidi var, tami var. Mana şu sıfatlarga ega bo'lgan narsa cisim deyiladi. Agar bir cisim bir joyda turgan bo'lsa, uni o'rniga boshqa cisimni qo'yib bo'lmaydi. Üstüge koyuşu mümkün tabii, lakin o egerlap durgen cahaya koyup o muydu? Şunu diyorsun mu? Cisim de gene bitti cahada egerlap durgen nasip oladı. Onun gibi başka mesela koyup o muydu? Birinci manası şu. Koldan maksat cisim. İkinci manası. Yad, kol lafzı mecazen başka manada. Umumen cisim bu manada işletilmedi. Mesela falan şehrin işi falançının kolu da. Ne demek yani? Cisim bugün kol ilişkim tasarrufu mıydı? Bu iş benim kolumda dedi. Ha demek kol deken de bir cisimden başka manayım var iken buradalar. Palancı şehrin işi, palancı hakimde kolu da. Öşü hakimde iki kere kol yok buluşu yani mümkün. Çapılgen buluşu mümkün, kol sustukurgen buluşu mümkün. Şuna kapasayam, ne dediğimiz? Kimi kolu da? Demek bu mecazi imanı. Şimdi bu hadislerini Müslüman kişi işlerken o ilimli buladı mı, ilimsiz buladı mı, kattık işansın ki Resulullah yed, kol lafzı bilen süyek, kan, göçten terkip topken buran azanı maksat kımagenler. Yani adamın layığına özünü kolu bilen dedi mi? Peygamberimiz bir de siz bilen biz şüngen kolu nazarda tutmagenler. Bu nüksandan Allah'ın önüne işimiz gerek? Pak. Bu birinci kıl adıyan işimiz. Demek ki takdis, pokilaş. Eğer bana şimdi bir mutaşabihini, ayetini eşitip durup, savatsız amı Müslüman, Allah'ın kolu diyaptı, yüzü diyaptı, baldırı diyaptı, barmağı diyaptı, deyip, Allah'ını hem cisimden terkip topken de böylese, bu adam şirk getirgen buladı. Çünkü buradalar cisim mahluk. Mahluku ibadet kıyan adam şirk getirgen buladı. Endi kim Allah'ını cisim emas deb e'tiqod qilsa, undan a'zolarni, go'shlarni, suyaklarni ve tarkib topishni inkor qiladi ve Allah'ını paydo bo'lgan degan e'tiqoddan poklaydi. Demek mutashabih oyatlar ve hadislarning ro'parasida kelgan turgan omi xalq birinchi qiladigan ishi nima ekan? Allah'ını bu nuqsonli sifatlardan poklash ekan. Endi inson ilimsizmi? Bunaqa oyatlar, bunaqa hadislarga kirishmasligi kerak. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan payg'ambarimiz aytadilar: "Inna Alloh taolo xaloqa Adama ala suratihi." Albatta Alloh taolo odamni o'z suratida yaratdi. Imom Muslim rivoyat. Yana bir hadisda Oysha onamiz roziyallohu anhu'dan Rasululloh aytadilar: İnni ra'aytu Rabbi fi ahsani surati. Mana Alloh taolaning surat haqida ketyapti ikkita hadis.
Albatta men Robbimni eng go'zal suratda ko'rdim. Oshalamizdan. İmam Tirmizi, İmam Ahmad rivoyat, İmam Darimiylar rivoyat. Mana biz o'qigan ikkita hadisda surat degan lafzni eshitdik. Endi surat degan so'zni birodarlar bir qancha ma'nolari bor. Ba'zida surat degan so'zdan maxsus tartib va tartibga ega bo'lgan jismlardan hay'at shakl maqsad qilinadi. Surat deganda o'sha shakli bor, hay'ati bor, tartibi bor narsani tushunamiz. Mana masjidning surati deganda ko'z oldimizga o'sha imoratni bo'yi, eni, rangi, kafili, aynalari ko'rinadi. Bu surat degan ma'noda bitta ma'nosi. Ba'zida mana shu surat degan so'zdan umuman jism bo'lmagan yoki bironta bir hay'atga, shaklga ega bo'lmagan, tarkib nomagan narsa ham tushuniladi. Masalan, bu masalaning suratini men tushundim. Bu holatni tasvirlab berdim. Falon madrasaning ishlari go'zal tartibda, go'zal suratga solingan. Demak, bu yerdagi surat degani bir jism tushunilmayapti. Ko'ryapsizlarmi? Bitta so'zni bir qancha ma'nolari bor. Endi har bitta mu'min bilsinki, bu hadislardagi surat so'zi jism emas degan ma'noda ishlatilishi kerak. Chunki biz aytib o'tgan burun, og'iz, ko'z, yuz, suyak kabi a'zolarning hammasi jism. Bu jismlarni yaratgan Alloh taolo. Alloh taolo o'zi yaratgan mahluqotlarning sifatlaridan pok. Demak, birinchi qilishimiz kerak bo'lgan ish nima ekan? Taqdis. Biz mahluqotlarning sifatlaridan Allohni poklashimiz kerak. Bu narsaga qat'iy e'tiqod qilgan har bitta musulmon buni bilishga kirishmaydi va bu narsani bilishiga buyurilmaganini ham biladi. Domla, qiyomat bo'lsa, oshnam so'rayapti, shuni bilib ber dedi. Qiyomat bo'lsa, Alloh mendan so'rasa, bandam meni qayerda deb e'tiqod qilgansan desa, men Parvardigor oyat hadisga ko'ra seni osmonda deb e'tiqod qilganman desam, buni menga nima zarari bor deb oshnam so'rayapti, deyapti. Siz qayerdan oldingiz qiyomat kuni Alloh sizdan mashq savolni so'rashini? Siz bilishingiz kerak bo'lgan 40 ta farz bor, bilasizmi shuni? Hatto bir nomini bilasizmi 40 ta farzni? Namozdagi 12 ta farzni bilasizmi? G'usldagi farzni, tahoratdagi bilasizmi? Yana bir misol. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan payg'ambarimiz aytadilar. Nima demoqchi bo'layapman? Bir fikrlar bormi? Hozir bu juma xutbasi emasdan muloqot qilsak, dialog qilsak bo'laveradi. Nima demoqchi bo'layapman? Tushunyapsizlarmi? Bizga emas. Bizga emas. Mutashobih oyatlarni yana qarang. Oddiy ilmli odamlar emas, tevadagi saviyadagi olimlar muhokama qilish kerak. Imom Mahdisi aytganidek, ulamolarning o'rtasidagina bo'lish kerak bo'lgan mavzuni avom xalqni ichiga olib tushganlar haqiqiy xiyonatkorlar, haqiqiy fitnachilar deydi. Kattalar, eslanglar, sizlar yosh paytingizda shunaqa temalar ko'tarilarmidi? Yanzilullohu ta'ala fi kulli laylatin ila samai dunya. Muslim rivoyati. Albatta Alloh har kecha dunyo samosiga tushadi. Mana nuzul kalimasi. Tushish. Musulmon odam mana shu nuzul, tushish kalimasini eshitar ekan, mana shu tushish kalimasi ham bir necha ma'nolarda ishlatilishligini bilishligi kerak. Avvalambor tushish, nuzul degani tevadan pastga ko'chish aytilinadi. Tevadan pastga ko'chish ishlatilmadi. Endi Alloh taoloni tushadi deganda siz mahluqni tevadan pastga tushishini tasavvur qilayotgan bo'lsangiz, adashyapsiz. Chunki bir joyga ko'chish uchun avval bir joyda turgan bo'lish kerak. Bir joyda turish bu mahluqning sifati. Zamon bilan makon mahluqlar uchun zarur. Alloh bizning e'tiqodimizga ko'ra zamon va makondan behojat. Modomiki Alloh taoloni bir yerda demaganimizdan keyin bir joyga ham deya olmaymiz. Qanday unda? Qayerda turadi bo'lmasa? Osmonda desak unamasanglar, arshda desak unamasanglar. Ha, qayerda turish kerak-ku? Ana, mana shu yerda ketyapsiz-da, birodar. Siz Allohni mahluqotlarni sifati bilan sifatlab qo'yyapsiz, bir joyda turishlik degan sifat bilan. Ha, xo'p, Alloh
osmonda demasak, arshda demasak qayerda deydi. Desa biz aytamiz, osmon bilan arsh yaralmay turib qayerda edi? Qarang, shu savol noto'g'ri yana. Qayerda bo'lmaydi Allohga? Kana Alloh va la makan degan Ali ibn Abi Talib. Va huval an ala makan. Alloh bor edi, makon yo'q edi. Alloh borligida makon yo'q edi. Alloh makonlarni yaratdi. Endi Alloh hozir qanaqa desa, osmon va yerni yaratmay turib qanday edi? E'tibor beringlar, qayerda edi emas. Osmon yerni yaratmay turib qanday bo'lsa, hozir ham shunday. Bu osmonlar, yerlar yo'q bo'lgan paytda avval qanday bo'lgan bo'lsa, shunda ham shunday turaveradi. Yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawat. Qiyomatda bu osmon boshqa osmonga almashtiriladi. Bu yer boshqa yerga almashtiriladi. Bu yer bo'lmaydi, bu osmon bo'lmaydi. O'sha almashakana qada turib turadi unda. Hayr, uyni bussiz chiqib, kapada o'tirib turasiz. U bizga kerak bir joyda bo'lib turish. Tushish so'zi, birodarlar, ishlatilish uchun 3 narsaga muhtoj bo'linadi. Yuqori degan joy bo'lish kerak va past degan joy bo'lish kerak va ikkalasining o'rtasi jiladigan jism bo'lish kerak. Yuqori kerak, past kerak va mana shu ikkalasining o'rtasi ko'chadigan jism kerak. Demak, tushishni birinchi ma'nosi bir jismni yuqoridan pastga ko'chishi. Agar pastdan tevaga ko'chsa, bu ko'tarilish deyiladi. Tevadan pastga ko'chsa, bu tushish deyiladi. Ba'zida tushish umuman jism yoki ko'chishga ehtiyoji bo'lmagan ma'noda ham ishlatiladi. Tushdi deganda bir jismni tushunmasligimiz ham mumkin. Masalan, astagfirullah, va anzalalakum minal an'ami thamaniyata azvaj. Alloh taolo Zumar surasida aytadi va Alloh sizlar uchun chorva hayvonlaridan 8 juftni tushirdi. Anzala tushirdi. Tushish qayerdan qaqa bo'lardi? Tevadan pastga. Tuyani, qo'yni, molni, echkini tevadan pastga tushganini ko'rganmisizlar? Ana tushish deganda yaratdi degan ma'nosi ham bor ekan. Bu hayvonlar enalarning qornida paydo bo'ladi, dunyoga keladi. Shuni Alloh nima deyapti? Tushirdik deyapti. Demak, tushish jismda tevadan pastga ko'chishi ham aytilgan ekan. Va jism bo'lmagan narsani paydo bo'lishi ham tushish deyilar ekan. Demak, tushish so'zi boshqa ma'nolarda ham ishlatilishi mumkin ekan. Imom Shofiy gapini aytamiz. Men Misrga kelganimda gapimni tushunishmadi deydi. So'ngra men tushdim, so'ng yana tushdim, so'ng yana tushdim. Nima degani? Soddaroq gapirdim. Tushunishmadi, yana ham soddaroq gapirdim, tushunishmadi, yana ham pastga tushdim. Demak, tushish deganda boshqa ma'no ham bor ekan. O'shuning uchun mana bu oyatga nima deysizlar? Amintum man fis-sama oyatiga nima deysizlar desa, va huwa ma'akum aynama kuntum oyatiga nima deysizlar deymiz biz ham. Siz faqatgina Allohning osmonda ekanligiga ishora qiladigan mutashobih oyatlarda aytayapsiz. Shuning uchun muammo shunda. Muammo shunda. Faqatgina bitta ma'noga ishora qiladigan oyatni sizga qaytib-qaytib aytaversa, siz qatib qolasiz. Va holanki bu yerda 4 bo'lsa, mana 14 oyat bor. Allohni bir joyda emasligiga dalolat qiladigan. Har bir mu'min banda bilsinki, hadisda aytilgan Alloh tushadi jumlasidagi tushish so'zi tepadan pastga ko'chish ma'nosida ishlatilmagan. Chunki bu ma'no bir jasad yoki shaxsni yuqori makondan pastki makonga ko'chishi bo'lib qoladi. Jasad va shaxs jismlarga tegishli sifat, Alloh taolo esa jism emas. Demak, jismni tevadan pastga tushishiga o'xshatib bo'lmaydi Allohni. 7 ishdan birinchisi taqdis. Allohni bu ayb nuqsonlardan nima deb bilish? Pok deb bilish. Endi kimdir aytishi mumkin. Unda Alloh tushadi degan so'zdagi iroda qilingan maqsad nima? Tushadi hadisida nima iroda qilingan deb savol bersa aytamizki, siz yuqoridagi oyatda hayvonlarni qanday tushirilganligini bilmaysizmi? Bilmaysiz. Endi Allohni tushishini qanday qilib bilishingiz mumkin? Undan ko'rasiz, ibodatingiz bilan ovora bo'ling. Tijoratingiz halol bo'lishiga harakat qiling.
İşiniz bilan mashg'ul bo'ling, jim bo'ling. Bu lafzdan umuman siz o'ylagandan boshqa ma'no iroda qilingan. U Allohga loyiq bo'lgan, unga jismlik sifatini bermaydigan bir ma'no deb javob beramiz va ishni Allohning o'ziga topshiramiz. Yana bir misol. Alloh taolo An'om surasida aytadi: "Va huval qohiru fawqa ibadihi." U Alloh bandalar ustida g'olib. Ustasa bir jismni ustidagi narsani tasavvur qildingizda. Yana boshqa oyatda yahofuna robbahum min fawqihim. Ular ustlaridagi parvardigoridan qo'rqurlar. Mana endi fawqa degan so'z keldi. Ustida degan so'z keldi. Darro kallangizga nima keladi? Tepa tomonda bir narsani turganligi. Bu jismlarga yarashadigan, jismlarga xos bo'lgan ta'rif. Lekin bilaylikki, ustida degan, fawq degan so'z ham bir necha xil ma'nosi bor. Ba'zida fawqo ustida kalimasi bir jismni ikkinchi jismni ustida ekanligini bildiradi. Mana bu telefon, mana bu telefonning ustida. Siz bilan bizni kallamizga shu ma'no keladi. Ha? Yana bir ma'nosi bir jismni ikkinchi jismni yuqorisida, bosh tarafida turganini ham bildiradi. Keling endi qilib qo'yaring desa, aka ustimizda xo'jayinlar bor deydi. Xatimizda bo'pti keling endi xudo bo'laylik desa, aka ustimizda otamiz bor, enamiz bor deydi. Nima deb tushunasiz? Ustingizda yuribdimi otangiz? Ya xofuna robbahum min fawqihim. Ustlaridagi Allohdan qo'rqadi deganda tepa tarafni tushunmanglar. Chunki ust degan so'zda boshqa ma'nosi ham bor. Masalan, xalifa sultonning ustida, sulton esa vazirning ustida, direktor kim ustida? Zavushning ustida. Ustimizda nashastvo bor deydi. Yana ilm amaldan ustun. İlim amaldan, amalning ustida turadi. Nima degani bu? Avval ilm turish kerak degani. Zargarlik teri oshlashni ustida deb aytamiz. Demek bu biz aytgan keyingi ma'nolarda bir jismni ikkinchi jism usti ekanligi ma'nosi yo'q. Ustida degan so'zi bir qancha ma'nolari bor. Ustida so'zi agar birinchi ma'noda ishlatilsa, tepasida turish ma'nosida ishlatilsa, ikkita jism kerak bo'ladi. Biri pastda, biri yuqorida bo'lish kerak. Demek bu birinchi ma'no faqat jismlarga ishlatilinadi. İkinci manası ise boş tarafı da aldı degen manu bunda cisimge muhtaç bulunmuydu. Hükümranlik, egelik, afzalik manaları da işletilmedi. Her bir mumun bende bu ayetlerdeki üstüde lafzıdan birinci manu maksat kılınma geldiğini düşünüş gerek. Ne miydi o? Cisimge işletilmedi genel manu. Allah bundan pak ekenige eğit katılsın. Şunu diyken avam halk bunga o'xshagan oyat va hadislarni o'qiganida yoki eshitganida Alloh taologa jismlik sifatlarini berib qo'ymasin. Balki uni bu kabi nuqsonlardan poklab, bu xabarlarni tasdiqlasin va iymon keltirsin. Bulardan qanday ma'nolar iroda qilgani haqida o'ylanmasin, chunki u uchun bu narsani o'ylanishlik vojib emas. Bu u uchun emas. Xulosa olamiz darsimizni. Mutashobih oyatlar bor, muhkam oyatlar bor. Muhkam oyatlar bir eshitganingizda sizni kallangizga kelgan birinchi ma'no bor, shundan boshqa ma'nosi yo'q, bitta ma'nosi bor. Qul huvallohu ahad. Bo'ldi, boshqa ma'no yo'q, oson tushundingiz. Ikkinchisi, bir qancha ma'nolarga dalolat qiladigan oyatlar mutashobih oyatlar. Mana shu mutashobih oyatlarni inson eshitgan paytda avom xalq birinchisi taqdis poklashligi kerak. İkincisi, bu oyatni tasdiqlash kerak. Üçüncüsü, ojizligini e'tirof qilish kerak. To'rtinchisi, sukut qilish kerak. Beshinchisi, tiyilish kerak. Oltinchisi, o'zini chetga olish kerak. Yettinchisi, shu ilmning haqiqiy egalariga topshirishligi kerak. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alannabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته